Assalomu alaykum hammaga. Mana Changan UNI-K mashinamizni mana olib keldilar. Nasib qilsa, Xudo xohlasa. Так, mashinaga olya полный сетка lar qo'yganlar. И motor защита lar qo'yilgan. Mana motor защита ni ham качественный si qo'yilgan. Deflektorlik mana. Polni tagidan shamol kiradi, chiqadi. И mashinani mana bu yerlardan ham защита polni qo'yilgan. Qo'ymaganlar qo'yib olinglar. Короче, ko'p videolarda ko'ryapman. Mashina 10 ming yurgan, 15 ming yurgan, u bo'lgan, bu bo'lgan. Mana bu mashina реально hozir 7 ming yurgan. Свеча si, hamma joyini ko'rdik. Hamma joy идеальный. Hech qanaqa ishi yo'q. Shuning uchun negativchilar bitta narsani aytishdan oldin ko'ringlar. Keyin fakt bilan ishlanglar. Реально mashina hamma joyi чёткий, идеальный. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.